Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Siz bilan Farhod Dadajonov. Ushbu videolavhamiz kecha men ORM haqida bergan savolim va sizlardan kelgan javoblar haqida. Demak, shu vaqtgacha men 4 ta odamdan javob oldim. Birinchi bo'lib Shokirjondan javob keldi. Undan keyin Sardorbek Buvashev javob yo'llabdilar. Faqat to'g'ri javobni birinchi bo'lib Artur Saliyev yo'llabdilar va ulardan so'ng to'g'ri va batafsilroq javobni Sadriddin G'iyosiddinov beribdilar. Javob bergan hammaga rahmat. Endi keling to'g'ri javobni eshitamiz. O'tgan dars davomida men aytib o'tmagan ORM'ni eng muhim afzalliklaridan biri shuki, ORM'dan foydalanib yozilgan tizim database agnostik bo'ladi. Ya'ni ORM'dan foydalanib yozilgan tizim konkret ma'lumotlar bazasiga bog'lanib qolmagan bo'ladi. Va bunda o'sha ORM ma'lum database provayderlarni ishlatganligi sababli biz o'sha tizimdagi ORM support qiladigan databaselarning orasida bemalol databaseni almashtirishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, agar biz Entity Framework Core'ni ishlatayotgan bo'lsak, Entity Framework Core turli xil databaselarni support qiladi. SQL Server, MySQL, Cosmos DB, undan tashqari SQLite, In-Memory Database, PostgreSQL va hokazo. Bu degani, agar bugun men SQL Server'dan foydalanayotgan bo'lsam, ertaga bemalol MySQL'ga database'ni o'tkazishim mumkin. Buning uchun o'sha dasturimdagi database provider'ni almashtiraman va ba'zi holatlarda, agarda mening ba'zi entity'larimni bitta database'da mavjud bo'lgan tur boshqa database'da mavjud bo'lmasa, uni o'sha tegishlisiga almashtirib qo'yishga o'tib-etdi manual o'zgartirish kiritish kerak bo'ladi xolos. Lekin dasturimizni biznes logikasida database'ni almashtirgan holatda hech qanaqa o'zgarish bo'lmaydi. Bu o'sha ORM'dan foydalanishni muhim bir afzalliklardan biri hisoblanadi. Endi ORM'dan foydalanishni kamchiligi nima? Kamchiligi shundaki, ORM database'ga taalluqli bo'lgan barcha o'sha SQL query'larni o'zi boshqarganligi sababli ba'zi holatlarda qanaqadir query'larni ORM'ni yozgan query'si biz o'zimiz yozgan raw query'dan ko'ra optimal bo'lmagan bo'lishi mumkin va shu sababli performance tomonlama ORM'dan foydalangan holatda ozgina yutqazishimiz mumkin. Mana shu ORM'dan foydalanishni kamchiligi. Endi agar buni kamchilik deb atash mumkin bo'lsa, ORM'dan oldin hech qachon foydalanmagan dasturchi ORM'dan foydalanishga o'rganib olishiga ozgina vaqt talab etiladi. Mana shularni aytib o'tmoqchi edim. E'tiboringiz uchun rahmat.